Sen kinoda ko'p yurasan. Anu ko'chaga noqonuniy chiqib ketgan disklar nima deyiladi? Piratskiy disklar. Piratskiy, ha. Uylanding, ha? Bolalardan nechta bo'ldi? Ha, 2ta, aka. Ha, qolgani piratskiymi? Ha, aka. Biz o'zbekmiz, bizda faqat litsenzionniy bo'ladi. Mo'hni, takilliksang bizani, archa boshi halli. Ey, bolalar keldi, yaxshi. Beg'ubor bolalik haqida gaplashinglar. Bog'cha, bog'cha payt haqida gaplashamiz. Mana men bog'chaligimda mana har xil rasmni chizardim-da. Anvar quyosh rasmini chizardi. Nilufar oyi, men bog'chapam rasmini chizardim. Xo'sh, bog'chapam tepamga kelib, mana de zo'r chizibsan, endi kiyimimni ham chizib qo'y deydi. Bog'chada men ham rasta sho'x bo'lganman-a. Bugun bitta ishimdan keyin shkafga qamab qo'ydi. Keyin yana bitta ish qildim, keyin hojatxonaga ham edigan bo'lmadim. Bola, bog'chada esaring ham 3ta 4ta qiz bilan sevishib yurardi. Lekin men shu ishalarni quchoqlab o'p yurardi. Mana hozir katta bo'ldim. Ziyoda degan asal qiz bilan shunaqa sevishib yurimiz. Hali ham yosh bolasiz-ku, umidjon.